Assalomu alaykum. Kundalik.com saytida qaysidir sana uchun berilgan vazifalar bir nechta bo'lib ketganligini qanday qilib to'g'irlaymiz? Demak, kerakli sanada berilgan vazifalarni oldidagi qalamchani tanlashligimiz kerak bo'ladi. Mana 13 mart sanasida berilgan vazifalar aytaylik 3 ta bo'lib qolgan va uni oldidagi biz uchun keraksiz, ya'ni o'chirishimiz zarur bo'lgan uyga vazifalarni oldidagi qalamcha belgisini tanlaymiz va uyga vazifani tahrir qilish tugmasi, demak uyga vazifani tahrirlash. Kirgan vaqtimizda, demak mana o'ng tomonda o'chirish degan qismi bor va o'chirish tanlaganimizdan keyin ha o'chirib tashlang buyrug'ini tugmasini bosishligimiz kerak. Haqiqatdan ham o'chiriladi. Endi dars rejasiga qaytamiz. Dars rejasiga qaytgan vaqtimizda ko'rishligimiz mumkin mana 13 mart sana uchun berilgan vazifalar demak ikkita qoldi. Buni ham o'chiramiz. Bo'ldi. Endi yana bitta 18 mart sanasi uchun qoldi. Demak bu vazifalarni aytaylik 20 mart sanasida tekshirib olishimiz kerak. Shu uchun 20 mart sanasida bo'ladigan aslida endi 20 mart dars emas u hali bayram kuni sifatida belgilanmaganligi uchun kundalik.com'da turibdi va sinf dars sahifasiga kirgan vaqtimizda mana bu yerda ko'rinib turadi uyga vazifalar maqom beradigan qismida. Demak bu yerda buni oldida ham misol uchun uyga vazifa sahifasiga o'tish v2ni yoki bo'lmasa qalamchani ustiga bosib ham bemalol o'chirishligimiz mumkin. Uyga vazifa o'chirish o'chirib tashlansin va dars rejasiga qaytib kirgan vaqtimizda ko'rishligimiz mumkin. Mana har bitta mavzu uchun bittadan qoldi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.